Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali obunachilari. Do'konimizga 250 amperlik mini svarka apparatimizdan yetib keldi. Ko'pchilik so'ragan apparatimiz qishki kunida past toklarda ishlatish uchun svarka apparati kerak degan akalarimiz uchun 3 litrgacha bo'lgan elektrodlarni erituvchi inventorli svarka apparatlarimiz keldi. Bugungi obzorimizda shu apparatlarimiz haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Video boshida manzilni eslatamiz. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar magazini bo'ladi. Aniq manzil Telegram guruhimizda lokatsiyalari ham mavjud. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, do'konimizga bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Hop, 250 apparatlarimizga keladigan bo'lsak, inventorlik, mana o'ziga ham yozib qo'ygan, 160 voltdan balandida bemalol ishlasalaring bo'laveradi. 3 litrgacha elektrodlarni eritadi, derjak o'rnilari ham o'ta qalin. Uncha munchaga qizib ketib yoki erib ketayotgan holatlar kuzatilmaydi. Monitor, multi display monitor bo'ladi apparatimizda. Polni temir korpus bilan jihozlangan, oldi ham orqasi ham. Endi orqasi sovutish tizimi bor. O'zini o'zi sovutadi, apparat qizib ketib qolmaydi. O'chirib yoqish qutichasi orqada joylashgan. Komplektida derjaklari, massa kabellari, maskalari, shotkalari qo'shib beriladi. Ishlatishga tayyor holatda bo'ladi. Apparatimizga 6 oy garantiya beriladi. Bu apparatimiz juda ko'pchilik so'rashgan, uyda ishlatish uchun asosan, keyin ixcham joylarda ishlab, masalan, toklarga chiqib svarka qilish uchun yoki katta svarka apparatlarni olib borib bo'lmaydigan joylarga olib borib ish qilish uchun o'ta yaxshi apparatimiz bo'ladi. Bemalol 3 litrgacha bo'lgan elektrodlarni eritasizlar. 160 volt tok bo'lsa bo'ldi, 160 dan balandida bemalol ishlasalaring bo'laveradi. 160 dan pastida 150, 140 toklarda ham ishlataverasizlar, lekin 3 lik elektrodga qiynaladi, 2 lik elektrodlarni eritish kerak bo'ladi. Apparatlarimiz mana shu holatda garantiyalari beriladi 6 oyga zavodski defektiga. O'zini orqasidagi kabellari ham ancha qalin. Cho'mchaga qizib ketayotgan holatlar kuzatilmaydi. Kimga kerak bo'lsa, ekran osti nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanib kelishlaring mumkin. YouTube kanalimiz bosh sahifasida Telegram guruhimiz silkalarini ham qoldiramiz. Guruhimizga o'tib ishlagan videolarni ko'rishlaring mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, asosiysi buni narxi 700 ming so'm qilib beramiz. Bu apparatimiz 700 ming so'mligi. Endi arzonroqlari kerak deganlar uchun do'konimizda 450 ming so'mdan boshlanadi svarka apparatlarimiz, 550 ming so'mliklari ham bor. Bunisi lekin 700 ming so'm inventorli, bu 3 litrgacha elektrodlarni eritadigan haqiqiy original svarka apparat bo'ladi. Bemalol ekran osti nomerlarni qoldiramiz. Aloqaga chiqib bog'lanib kelishlaring mumkin. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib, apparatni svarka apparat ishlatuvchi akalarimizga yoki qiziqqanlarga tashlab qo'yasizlar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.